Asad va Dilorom. Asad institut oxirgi kurs talabasi edi. Har kuni ertalab u bir xil yo'ldan o'tib, kutubxonaga borardi. Kitoblar uning eng yaqin do'sti edi. Bir kuni kutubxonada u Diloromni ko'rdi. Dilorom ham oxirgi kurs talabasi bo'lib, tibbiyot fakultetida o'qirdi. U jiddiy, mehnatkash va kamgap qiz edi. Asad bir necha marta unga yaqinlashmoqchi bo'ldi, lekin jasorat topa olmadi. Faqat kitoblar orasidan unga qarab qo'yardi. Bir kuni kuchli yomg'ir yog'di. Ikkalasi ham kutubxona oldida qolib ketishdi. Soyabon faqat Asadda bor edi. Mana birga boramiz, dedi u Diloromga. Dilorom ozgina ikkilandi, so'ng rahmat, dedi jimgina. O'sha yo'lda ular birinchi marta gaplashdi. Kitoblar, orzular, hayot haqida. Shunday oddiy bir yomg'irli kun ikki yurakni bir-biriga yaqinlashtirdi. Keyingi kundan boshlab kutubxonada ikkita joy band bo'lardi, doim yonma-yon. Kunlar o'tdi. Asad va Dilorom har kuni kutubxonada uchrashardi. Asta-sekin ular bir-birini yaxshiroq taniy boshladilar. Asad bildiki, Dilorom kichikligida shifokor bo'lishni orzu qilgan. Otasi unga, odamlarga yordam ber, shunda hayoting mazmun topadi, deb aytgan ekan. Dilorom esa bildiki, Asad yozuvchi bo'lishni xohlaydi. Uning daftarida yarmiga